Azda Qarsaqda Media Parkdamiz. Media Parkdan sömka qilyapmiz. Media Parkka bugun yangiligimiz mana yani gitarada kelibdi. Farqli summadagi gitarada. Bu asos yangiligimiz emas. Ya'ni ko'pgina internetda savollar uchraydi. 38 razmerdagi gitarada qanday yaxshimi degan shu savollarga javob berib ketaman. 38 gitaradan hozir eng oxirgi chiqqani Cowboy degan firma chiqqan. Mana bu yerda bor ekan. Cowboy degan markasi bor. Raqib ranglari bor. Keyin qarasaylik mana bu tomonida ichida kichkina ankerligi joyi bor. Ankerli joy bo'lsa yaxshi gitara bo'ladi. Ham grifini xohlagan nima qilib pastga balanga qilib nima qilsa bo'ladi. Boshqarsa bo'ladi. Ovozlari ham yaxshi. Agar 38 razmerli gitara olmoqchi bo'lsanglar, shu Cowboy firmaning gitara olsanglar, maqsadga muvofiq bo'ladi. Buni har xil ranglari bor. Narxlari ham uncha qimmat emas.